Yerim cevabım bir yaptı. farzandim uch oyligida u xotini borligini <laughs> sezib qoldim Bu bolani hozir govni eshitib men hayron qoldim men juda hurmat qilaydim bu bolani ajrim degani sizni hamma muammoingiz hal bo'ldi degani emas shuni tushuning nimaga u yalloqib yashash kerak keraku men to'rt farzandim bilan xo'rlanib ajrim siz uchun bu sehrli tayoqcha emas oddiy uyida onasi bilan kelishmovchilik bo'lsa ham aybini mendan oladi Sababi nima bunga uni qilgan ishiga men bizlardan boshqa bo'lganda boshqacha javob qaytaradi assalomu alaykum aziz yurtdoshlar efirda oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousi erim javobimni bermayapti biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz assalomu alaykum boshladik oila bu asrlar mobaynida o'rganiladigan va oxirgacha o'rganib bo'linmagan katta bir maktabdir albatta oilaning mustahkamligi oila a'zolarining bir biriga bo'lgan o'zaro munosabati bilan juda ham chambarchas bog'liqdir bilasizmi e, eng achinarlisi mana shu oilaning barbod bo'lishi bu er xotinlar bir biriga ya'ni sobiq er yoki sobiq xotin degan nomni olishlari mumkin bo'ladi lekin o'rtadagi bolalarga sobiq ota yoki sobiq ona deyish joiz bo'larmikan mana shunday so'zlar albatta shubhasiz bu bolalarga qarata ya'ni o'sha oilada o'sayotgan bolalarga qarata zarba haqida bizga darak beradi aslida eng achinarlisi mana shu biz kattalar urushamiz yarashamiz hayotimizni yaxshi bo'lishiga harakat qilamiz lekin ba'zida shunday holatlar bo'ladiki aynan o'sha oila buzilayotgan paytda farzandlarni o'ylamay qo'yishimiz eng yomoni sababiki ertaga bu farzandlar to'la to'kis bo'lmagan oilada katta bo'lib jamiyatda o'z o'rnini topolmay qolayotgan e, farzandlar qanchadan qancha azizlar bugun bizga murojaat bilan chiqqan e, bir qahramonimiz borlar bejiz biz bu haqda bu mavzu haqida gap ochganimiz yo'q azizlar keling hozir ezozbek aynan qahramonimizni studiyaga taklif etsakda keyin e, barchasini batafsil boshidan eshitsak marhamat kutib oling samarqand viloyati urgut tumani 5 kapa 2 mahallasida yashovchi hamyurtimiz irodaxon fayziyeva erim javobimni bermayapti deya bizga murojaat qilganlar kutib olamiz keling assalomu alaykum As erim javobimni bermayapti deyapsiz nima uchun nima sababdan bir boshidan aytib bering erim javobimni bermayapti E qonuniy ham ajrim qilmayapti demak qonuniy nikohingiz bor oh. Mhm. Mm <laughs> nechta işte farzandingiz bor to'rtta farzandim bor qo'limdagi hozir ikki oylik nima uchun javobingizni so'rayapsiz sabab nima bunga chunki bizaniki bo'lib bo'ldi xo'jayinim ikkinchi turmushi bor ulardan ikki farzandi bor noqonuniy uylanib olgan nechi yil yashagansiz birga o'n ikki yil bo'lyapti biz urushimizni boshi ikki ming o'n to'qqiz boshlangan edi o'sha payt alimentga berib qo'ygan edim undan keyin alimentni bergandan keyin alimentni o'chirib xo'jayinim bilan birgalikda yashab rossiyalarga borib kelib kelishuv ostida yashadik xo'rlanishim boshi o'sha alimentga nimaga berding nima uchun alimentga berasan mahallaga meni ustimdan arz qilasan meni sudga berasan shunaqa shundan meni xo'rlash urish so'kishlar sigareta cheksa o'sha qo'llarimda sigaretani o'chirishlar ho'p o'zlari bilan gaplashdingiz javobini bering degansiz to'g'rimi mana aytyapsiz ikkinchi turmushi ham bor <laughs> undan ikkita bolasi ham bor <laughs> deyapsiz to'g'rimi demak siz ajrashmay turib onangiznikiga ketgansiz xo'jayiningiz uylanib olgan siz alohida alohida yashagan bo'lsangiz siz homilador bo'lib o'z ota uyingizga ketganmisiz hozir sizni ham qo'lingizda chaqaloq bo'lsa hdory yoki ikkita oila bilan eringiz baravar yashab ketishni davom etganmi davom etkazgan menga bildirmasdan oyamni uyiga ketiborgani meni tan jarohat yetkazib men ekspertizaga berib sud bo'lgandan keyin men ona <laughs> uyimga <laughs> <laughs> ketdim bizga uxlat berishdi yashab ko'ringlar <laughs> men onamda uyimda xo'jayinim borib <laughs> turardi o'sha uylangandan keyin ham bo'lyaptigandan keyin ha borib <laughs> turardi farzandim bo'lib qoldi keyin farzandim uch oyligida u xotini borligini sezib qoldim ungacha bilmaganmi bilmaganman yashirgan iroda mana bir savol tug'ilyapti mana siz alimentga bergandim dedingiz bunga sabab nima bo'lgan u paytda siz hali ikkinchi turmushi borligini bilmagansizku go'yoki siz bitta butun oila bo'lib eringiz bilan yashab kelayotgan paytda o'zidan o'zi demak eringizni siz alimentga berdingiz nima uchun nima sabab bo'ldi sababi kulib xursand bo'lib bir nima qilsangiz ham o'sha xursandchilik ham menga taqid nimaga sen bu yerga o'zingni erkin tashlab yubording sen hali ikkita qiz tug'gansan degan menga haqorat so'zlar bo'lardida qiynaladigan kim bugungi asosiy mavzumiz shu farzand farzand uchun yashaladi dunyoda hamma faqat farzand uchun ayollar farzandlarni yaratib beradigan inson ana shu ayollar bo'ladi shularni o'ylab ko'rmaganmisizlar xo'jayinim meni hurmat ham qilmaydi yaxshi ko'rishini ham hech sezdirmaganlar chunki o'n bir kunlik yangi kelinchak vaqtimga ichib kelardidayu haqorat so'zlar qilib sigareta chaksa qo'llarimga izlari qolib ketgan sigaretasini qo'llarimga o'chirardilar uxlab uh, qolsam ikkigacha kelmasdilar ulfatlari bilan o'tirardilar uxlab qolardim to'g'risi keyin turg'izardidyua uh, огородdagi polis ekinlar ekardikda o'shalarga suv sepirtirardi yo'q nimaga meni kutmading xotin kishi er kelgancha o'tirishi kerak deyardi hop iroda qarangda siz aytyapsiz a nimaga unda to'rtta farzand tug'dingiz nima uchun shuncha yil yashadingiz yaxshi ko'rmaydigan er bilan nima uchun u meni qarindosh urug'im bilan qo'rqitardi o't qo'yib yuboraman deyardi kessang deyardi insof tilaganman birinchi farzandim ko'zini ko'rsa masalan kulgisini yurganini ko'rsa balkim mehri tushib bola orqali ham menga mehri oshib balkim yaxshi ko'rib hayotimiz yaxshi bo'lib ketishini kutganman ikkinchi qizim tug'ilganda ham xuddi shu narsani kutganman balkim bolalarimiz ko'payiba keyin ha qiz bola bo'ldi bular shuning uchun menga shunaqa muomalada bo'layotgandir deb o'g'il farzand dunyoga berdi qaynona qaynotangiz bormi qaynotam yo'qlar qaynonangiz borlar bor sizlarni bu to'rtta bola bilan uyga ketishingiz o'g'lini yana boshqa ayolga uylanib olishi undan ham farzandli bo'lishiga qaynona nima deyapti qanday qarayaptilar qaynonam hech narsa demaydilar faqat jim juda chiroyli savol berdilar to'g'ri siz qaynonangiz bilan qandoqsiz qaynona bu gap qarang oilada albatta qiyin darrov kirib ketish boshqa oilada ona qaynona bu bir ona shu onabilana qo'lga olish kerak ham erni ham olish kerak qaynonangiz bilan qanaqa edingiz qaynonam bilan biron bir gapda talashib qolmaganmiz nimadir sabab bo'lgan bo'lishi mumkin sababi nima nima bo'ldi shuni ayting ha men aybimni bilaman xo'jayinim fotiali paytimiz aytgandi ering pir bo'ladi ko'zlariga qarama qattiq gapirma degani uchun men unga qattiq gapira olmaganman to'y bo'lmasdan oldin aytganm o'nta bolang bo'lmayman agar ko'zimga tik qarasang o'nta bolang bilan men xotin kishidan qo'rqmayman ko'cha to'la xotin belim to'la bola degan edi o'shaning uchun men bu kishini hurmat qilib Haqiqatan yaxshi ko'rganman xo'jayinimni ko'zlariga tik qarayolmaganman hali er xotin bir birini hidiga to'ymagan paytdan siz aytyapsiz 11 kunlik kelindan sigaretni qo'limda o'chirishni boshladi deyapsiz yoki shirakayf holatda sizga taziq o'tqiz. endi yani qanaqa qilib hali bir b oddiy hidige... uyida onasi bilan kelishmovchilik bo'lsa ham aybini mendan oladi ukasi bilan kelishmovchilik bo'lsa ham kelib aybini mendan bir qo'shnisi bilan kelishmovchilik bo'ldi suv talashdi kelyapti mendan olyapti alamini urib tevalab chiqmaysan hech qayerga nima uchun u qo'shnisi bilan siz do'stona aloqadamidingiz tanirmidingiz u yo'q yoki bir gaplashib turganingizni ko'rganmi nima uchun aynan sizga taziq kelyapti yo'q xotii bu yerda oxirigacha nimanidir aytmayapsizda balki mana siz o'sha rossiyada birga ishlagan paytingizda qandaydir bir voqelik o'tgandir biz bilishimizcha endi albatta jurnalistik surishtiruv olib borishgan paytda ham aytilgan edi sizni rossiyadan farzandingiz olib ketib qolgan holatingiz bo'lgan ekan bunga sabab nima bo'lgan bir oylik bеременный bo'lib qochib ketganman xo'jayinimni oldidan men kafel terardim rasvortini xo'jayinim tayyorlab berardi men беремeнligimni yashirdimdayu keyin aytdim kechasi bo'lmasa dedi namakob suv ichasan tushishi mumkin dedi dadasi menda farzand bor og'ir ko'tarish mumkin emasku dedim qilasan shuni deb keyin taziq o'tkazishga to'g'ri anavi qilyapti menga bosim o'tkazyapti o'zini gulbahor degan tanishi bor edi buxorolik o'sha kishini oldiga bordim menga yordam berasiz men o'zbekistonga yetib olsam и e, hamma qarzlaringizni qutulaman sizga deb shu opa tufayli men qochib chiqib keldim siz hozir faqat uni tahqirlaganini yomon ko'rganini aytyapsiz lekin aynan qanday ko'rinishda tahqirlaganini aytmayapsiz mani ham agar ayolim uxlab yotsa meni ham jahlim chiqadi man ham chunki mehnat qilib kelaman ishlab kelamande keamda bir ikki og'iz shirin gapiradigan yo'q bo'lmasam kutib olib bir minta eshiting oxirigacha savollarim bor sizga e, aniq lo'nda javob berishingiz kerak turmush o'rtog'im menga ajrim bermayapti qonun tomonidan ham shariy tomondan ham ajrashish istagi yo'q deyapsiz a e, nimamish men ota onamni uyida bolalarimni boqib jim o'tirishim kerak ekan u esa ikkinchi xotini bilan yashar ekan degan degansiz shu rostmi rost men onamda uyda o'tirar ekanman, alimentni ham o'chirarekanman e, to'rtta bola bilan yashab ekanman. Onamda uyiga kelib bizani havorab bir so'msiz bir yordam bermasdan kelib ketaver ekan qachondir zoriqib yordam so'rasam o'sha paytiga menga moddiy yordam ko'rsatishi mumkin ekan nimaga u yalloqilib yashash kerak keraku men to'rt farzandim bilan xo'rlanib haqoratlandi iroda ikkinchi savolim eringiz aliment to'lamayotganligi rostmi rost to'lamayapti to'lamayapti turmush o'rtog'im bilan rossiyaga ketganimda homilador edim buni hali savolimizga javob berdingiz va turmush o'rtog'im meni bolamni qornimdagi bolamni urib tushirmoqchi bo'ldi deganingiz ham rost hali aytib o'tdingiz erim meni ayamay urar edi hattoki sigareta qoldiqlarini kuydirib qo'limga bosgan degansiz bu ham rost rost h tarafini eshitamiz nima uchun bu savollarni berdim sababiki bizda turmush o'rtog'ingiz bilan gaplashilgan audio yozuvimiz bor marhamat mulla to'ai buni erga bermoqchi bo'lganiniham aytdimi demoqchisizki demak sizdan ajratib boshqa odamga bermoqchi bo'lishgan shundaymi ha u paytda siz ikkinchi xotinga uylanmagan bo'lgansiz shunaqami uylangan edim mundoq qaraganda uni ham kimgadir turmushga chiqishga haqqi borda agar qaraganda mundoq qaragandaa uradi so'kadi xo'rlaydi kun bermaydi taqirlaydi ustimdan hmm. kuladi katta zang hmm. unaqa bunaqa debdi shunchalik meni yomonlabdi lekin urmagansiz to'g'rimi unaqa qattiq do' bosabtolaa sudrablab urganman to'qqiz yil mobaynida uch shappa yegan sigaret ichoq'larini qo'limga bosardi degan gaplari ham borda shu rostmi yolg'on yo'q men sigaret chagib shuman unaqa ishlar endi ha boshqa narsalarni ham aytgan man rossiyadan qochib kelganini ham aytdim hech narsa aytmay chiqib ketgan birorta bir janjal ham bo'lmagan bir qanaqadir xafagarchilik ham hech narsa bo'lgani yo'q hech narsa u bеременный bo'lish yoki shu orada shu orada dadasi men zerikyapman masalan men zerikyapman yoki vatanimni sog'indim qarindoshlarni sog'indim degan gaplarni ham aytmagan endi indamasdan ketib qolganmi yo'q indamasdan kelan bir oy bo'lgan yo'q edi borganiga homilador bo'lgan ayolingiz iroda to'g'rimi men bilmayman homilador bo'ldim deb menga aytgan yo'q bir oy turdi deb aytmagan ya'ni o'sha besh kunga ketib qolgan paytida bilmaganmisiz homilador bo'lganini yo'q bilmagansiz a yo'q men bilganim yo'q ko'rsatmalarda men shunaqa holimda o'sha boladan qutulish chorasini izladi erim bolani xohlamaganligi bois meni juda yam og'ir mehnatga bosdi og'ir og'ir narsalar yuklar ko'tarib bolani abort qilishga harakat qildi siz dedi meni tug'ishimni xohlamas edingiz dedi sabab nimaga dedim nimaga dedim siz dedi ikki yilmi bir yilmi ishlay uy qurishim kerak pul yig'ishim kerak deb aytdingiz dedi bереmенный bo'lsang ikki oy uch oydan keyin ketaverasan uyga shuni ochiqcha aytsang bo'lardiku dedim yo'q dedi siz dedi xohlamas edingizda de, siz bir yil ikki yil ishlashim kerak pul yug'ishim kerak sizni xayolingizda pul a yani meni xayolimda shu pul yig'ib uy qurib boa hmm. ertani ko'rish kerakmi erkak kishi sen ishlamaysanku dedim lekin alimentni to'lab turibsiz ha to'lab turibman alimentga topshirgan puldan tashqari men o'zini nomiga ham pul jo'natayde ro'zg'orimni buzayotganlar ko'p bo'lyaptida enasi buzyapti opa ya'ni onasi tog'asi buzyapti ha onasi qaynonangiz qaynopangiz tog'asi buzyapti irodani aytishiga qaraganda siz birinchi oilangizni ham ikkinchi ayolingizni ham birga tutmoqchi ekansiz ya'ni men senga ajrim bermayman sen bilan ajrashmayman qonun tomonidan ham shariy tomonda ham ajrashmayman sen esa jimgina uyingda onangnikida o'tirishing kerak men esa ikkinchi xotinim bilan yashayveraman degan gapdan aytgan ekansiz buni qanaqa tushunish mumkin ajrashaman desang ajrashaman dedim ajrashgandan keyin ham dedim alimentdan tashqari bolalarimni yeb ichish kiyimiga dedim qarashib turaman dedim kvartiramni hovlimni topib arendaga olib ta'minlab turaman pul bo'lsa xudo xohlasa bironta uy sotib olib berib ta'minlayman deydi agar e'tibor bergan bo'lsangiz turmush o'rtoqlari bizni turmushimizni buzilishiga sabab qaynonam tog'asi qaynopam degan gaplarni ham aytib o'tdilar studiyaga tog'angiz bilan tashrif buyurgangiz to'g'rimi unday bo'lsa keling ularni studiyamizga taklif etsak ularni o'zlaridan voqeani qanday bo'lganligini bilib olsak marhamat irodani tog'alar nima qildingizki jiyaningizni oilasi siz sabab mana buzilyapti men hech bu bolani hozir govni eshitib men hayron qoldim men juda hurmat qilardim bu bolani mana shu oxirgi marta kelganda buni de deraza opamni derazasi meni hovlimni oldid turadida opamni de uyi derazani mos xiyolda kelgan mos kelganda keyin soat o'n ikkidan oshqan shu payti uzun tayoq bilan nima qilib derazani nima qilib haqoratlagan men shunda ham bu bola bizlarga aytgani yo'q hamsiya ko'rib qolib hamsiyadan eshitib biza bordik borsam mos shunda ham yaxshi gavimni gapirib chiqarib jigardik uni haqoratlaganimiz ho'q hozir shu yerda bo'lgandaed betiga aytdim shuni sen bilan yashamaydi senga beradigan jiyanimiz yo'q bu yerda boshqa soyangni ham ko'rsatma deb haydagan kunlaringiz bo'lganmi unaqa narsalar bo'lmaganmi yo'q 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 biz наоборт ularni tinchlik to'rtta bolasi bor bularni tiritim qilishni o'zi gunoh endi abdurahmon aka tabiiyki savol tug'ilyaptida mana o'ziz aytyapsiz to'rtta bolasi bor bularni tirik yetim qilishni istamaymiz deyapsiz lekin jiyaningiz bugun bizga shunday murojaat bilan kelganda erim meni javobimni bermayapti iltimos yordam bering deyapti siz qanday maslahat berdingiz jiyaningizga va bugun nima degan bo'lardingiz jiyanim bizlardan besirov rossiyaga ketdi erinikiga ikki marta ketdi bormaysan degan vaqtimiz ham ikki marta ketdi chunki u bilan yashash yashalmasligini biza ko'zimiz avvaldan bildikda bildik chunki u uylangan ekan farzandi bor ekan uni bizar bilganimizdan keyin bu bizadan besrov qochib ketdi hakeyin moskvadan kelgandan keyin uylanganmi yoki ketmasdan avval uylanganmi iroda moskvaga chaqirib olib o'sha yeqda uylangan o siz qaytib kelganingizdan keyin ek tayyor ekanda ho'pa uh -huh. keyinchi ki? bu erini dedida de, bu rossiyaga ham bordi bu просто yashab ketishga ko'zi yetdimi bilmayman misol bizlar oralashmadik shunga ham oralashmadik mayli yaxshi bo'lib ketsa shunchalik dumomizchaq bizda hop abdurahmon aka nima degan nima deysiz hozir mana nima qilgani to'g'ri tog'alari sakkizta ekan demak oldida osha yon bosadigan insonlar buni ko'chaga tashlab qo'ymaydigan insonlar ko'p ekan tog'alarni ko'p bo'lgani yaxshi albatta siz nima deysiz mana u turmush o'rtog'i ikkinchi ayolga uylanib bo'lgan farzandli bo'lib bo'lgan qanday maslahat bergan bo'lardingiz jiyaningizga men u kuyovga ishonmay qoldim ochig'i gapda men shunchalik hurmat qilar edim bir og'iz оны қылған ішіге мен біздерден басқа болғанда басқаша жауап қайтарады Некен біздер бір ақ мәрте оны uyimizdan haqoratlab chiqqan banda emas balki xato ham shunda bo'lgandir mundoq bir kuyovni oldinglarga chaqirib masalan bitta tog'a yok ikkita tog'a o'tkazib qo'yib kuyov bola o'tiring nima bo'lyapti muddaoingiz nima xohishingiz nima nimaga bunaqa ish qilyapsiz balki nimadir bizani jiyandan xatolik o'tgandir bizni oldimizda keltirish harakatlari bo'lganmi bizlarni oldimizda onaha voqealar bo'lgan yaxshi gavuni gapirilgan boya boshida aytishdi sobiq er bo'lishi mumkin sobiq xotin bo'lishi mumkin lekin sobiq farzand bo'lmaydida hozir <laughs> siz o'zizni manfaatingizni o'ylayapsiz yo bo'lmasam ajrim berdi ham deylik sizga ana boring zaksdan ajrashdingiz ham deylik nima qilasiz keyingi qadamimiz nima ish qilasiz mana berdi sizga talog'ingizni ham berdi borib zaksdan ajrashdingiz ham nima qilasiz sizga bir <laughs> savolim borda <laughs> sizni xo'rlashsa kim unga huquq bergan meni xo'rlab Iı, meni manfaatimni poymol qilib to'rt farzand menga qo'shib to'rt farzandimni yerga urib xo'rlash kim unga izn bergan nimaga meni gulda hayotimni buzishga haqqi bor uni hay ras yaxshi ko'rarekan nimaga ikkinchi turmush qiladi farzandlarini ko'zi qiymay ekan nimaga aybim nima ho'p iroda iroda turmush o'rtog'ingizdan nima istayapsiz shuni turmush o'rtog'imdan birinchi o'rinda javobimni berib ajrim qilib alimentniv vaqtida to'lab berishligini meni uyimga bor mast holatda borib meni xo'rlab haqoratlamasligini so'rayman men davlatga ishondim men xo'rlandim u yerda qiynaldim menga faqat taziq o'tkazib kelardi qochib o qo'iizdahimoya orderi bormi berishmadi nimaga berishmadi uchastkavoyga ho'p alanib orqalaridan birga bordim mabodo haqiqatdan shu holat bo'yicha sizga shu amaliy yordam berishmasa man shaxsan deputat sifatida kerakli idoralarga chiqib bog'lanib nima sababdan o'zbekiston respublikasi fuqarosini ayol kishini bu haq huquqlari poymol qilinayotganligi haqida va nega mutasaddi rahbarlar bunga chora ko'rmayotganligi haqida man sizga yordam berishim mumkin shaxsan rahmat rahmat yashang Uh, menimcha aynan mana shu uh, maqsadda bugun kelgandilar bugungi qahramonimiz sababki hech kim e'tibor bermayapti hech kim yordam bermayapti o'zi aslida muammoingiz judayam osonda hal qilinishi mumkin bo'lgan muammoingiz hmm, mana deputatimiz va'da berdilar xudo xohlasa ishingizni hammasini ko'rib o'rganib chiqadilar uh, yechimi oson lekin albatta har birimiz kelgan insonlarni doimiy ravishda oilasi bilan yarashtirishga harakat qilganmizda uh, qolaversa to'rtta farzandingiz bor ekan oson emas to'rtta farzandni bir ayolni o'zi katta qilishi berayotgan alimenti turmush o'rtog'ingizni hech narsa bo'lmaydi ishoning lekin uni borligi ham yo'qligi ham bir xil bo'lgandan so'ng qolaversa sizni doimiy ravishda mana shunday xo'rlab kelgandan so'ng tanlov o'zingizga qoladi albatta men hammasiga ko'zim yumib keldimki farzandlarim otasiz qolmasligi uchun qiyin haqiqatdan farzandlarga ko'ziga qarasangiz baribir men ota mehrini berolmayman iroda juda yam ko'p zulm ko'rganidan jabr ko'rganidan и buni bu jabrini isbotlaolmaganidan o'ziga himoya topa olmaganidan shu holatgacha yetib kelgan ke ajrim degani sizni hamma muammoyngiz hal bo'ldi degani emas shuni tushuning ajrim siz uchun bu sehrli tayoqcha emas и e, sizda bitta emas to'rtta farzand va aliment olishga sizni to'rtta farzandigizni yuz foiz to'laqonqli haqqi bor sizni bu yoqda er xotin janjali deb farzandlar nimadir yeolmasdan yoki qish kelganda sovuq kiyimda issiq kiyim kiyolmasdan qolib ketishiga ona sifatida sizni e'tiborsiz qarashga haqqingiz yo'q aliment davlat tomonidan ham shart'iy tomondan ham tasdiqlangan va sizni bo'yningizda farz bo'lgan qilishingiz mumkin shart bo'lgan narsa lekin biling ajrim bu yechim emas ajrim degani sizni hozirgi holatingiz mana bugun sizga zags qog'oz ajrim qog'oz berishdi degani sizni hayotingiz bugundan keyin ertaga bo'ldi zo'r bo'lib ketdi degani emas sizda aniq tiniq o'zingizni ruhiy holatingizni to'g'irlab olishingiz va bundan keyin nima qilishingizni anglab olishingiz kerak siz nima keladi qo'lingizdan nima qobiliyatingiz bor yoki uh, buni keyingroq o'ylang hozir bunaqa o'ylaydigan holatda emassiz sizni birinchi holatingiz ruhiy holatingizni to'g'irlash va eriz haqida ikki og'iz gapirmoqchiman erizni lavhalarini man ko'rdim psixolog sifatida aytaman gaplarida yolg'on bor urganmisiz uh, ey yo'q bu narsa резкий aybdorlik hissini beradi va uh, urgan agar eringiz yuz foiz haq bo'lganda mana bu yerda sizni oldingizda o'tirib aytgan bo'lardi lekin kelmagan eriz bu birinchisi ikkinchisi lavhadagi so'zlarida yolg'onligi biza psixologik tarafdan emotsiyasiga gapiga qarab isbotlab bera olamiz va u joyda eriz qatdan yolg'on ko'rsatmalari bor albatta tursunoy bilasizmi bizni ko'rsatuvimizda biz shu paytgacha siz ajrashing to'xtating bolalarni mayli ertaga taqdir yo'liga tashiymiz deb hech qachon tavsiya bermaganmiz va bugungi ko'rsatuvimiz ham bundan mustasno emas edi sababi bizda bir lavha bor keling mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz keyin esa xulosani birgalikda beramiz marhamat tashqarida yomg'ir shivalab turibdi ogul xola echkilarni tomorqaga qo'yib yuborib uyga shoshiladi axir tush bo'lib qoldida turmush o'rtog'ini ovqatlantirishi kerak uch yildirki ogil xolaning har kuni shunday o'tadi avvaliga oyog'i keyinroq qo'llari ham ishlamay qolgan baxtiyor aka uchun ham rafiqi, ham enaga ham yagona suyanchiq yo'q ayol bundan og'rinmaydi yillar o'rtalaridagi munosabatlarni mustahkamlasa mustahkamladiki aslo kamaytirmadi shu oldin qanday yashagan bo'lsa, hozir ham xuddi shunday yashaymiz ham shakldi mehrli oqibatli bir birimizga yelkadash bir birimizni suyaymiz xolam jahlizni chiqargan paytlar ham bo'lganmi ha endi odamzodda bo'ladi deb o'ylasa. Ha, uni bo'g'irsog'im deb hazillashaman Ya, mening bo'g'irsog'imga nima bo'ldi deb o'pib o'pib erkalataman kulib qoladi agar janjal bo'lsa ham to'g'ri bir kundan ortiq mana qo'shnida arazlaolmaganman qanoatli kishiga tog'lar egar boshini qanoatsiz kishining ellar yer oshini degan oyoqlar qurib ketgan o'zim kuftim de... bilan suyab to'rkatardim motosiklga mingan paytlari ham meni orqasida mindira olardi o'zimni skorisi urib ketaverai orqadan oyog'i yaxshishlamasdibrib qo'ishum turmush o'rtog'ining boshida parvona bo'layotgan ayol uni boladek avaylayotganini ko'rib ochig'i hayratga tushdik erkin harakatlana olmayotgan baxtiyor aka bundan o'zini noqulay his e qilayotgani sezilib turardi shunday da ularning har ikkisi ham baxtiyor edi uaydeyman nimaga borarga tez borib tez kelishim kerak xo'jayinim shunday yotsa bir yarim soat bir soat keyin mana bunday itarib qo'ysangiz mana uylar uyshib qoladida keyin yuvintirib kiyintiraman yuvintiraman qo'limni yuvib yana kiyintiraman yana bu betlarini yuvib qo'yaman agar tishi kir bo'lsa tishlarini yuvib qo'yaman anor yeyish kerak bo'lsa anor sistitib yedirib qo'yaman menxo'jayinni tashlab bir yoqqa kunikka ham borib kelolmayman shuning uchun uyda tig ish qilib yana hovlida agarat qilaman mol qilamiz bizning ehtiyojimizga molning pullari mana ha deb mahalla raislariga ham pul beringlar demayman chunki iz biz, biz bizda borku mana sharoit bizcha yo'qlar bor yosh bola bilan ishlayolmagalar ularga bersin er xotinning quvnoq suhbatlari orasida yerda turgan albomni varaqlaymiz oq qora suratlarda aks etgan har ikkisining ham ko'rkam va kelishgan go'zal o'smirlik ollariga guvoh bo'lamiz shu suratlardagi qiz sevib qolishimga sabab bo'lgan deydi baxtiyor aka yarim hazil aralash o'ttiz uch yildan beri birga yashaymiz kampir bilan yigitlik davrimizda rasmini ko'rib sevib qolganmand qachonlardir to'rt muchasi sog'lom harbiy xizmatga ketgan yigit afg'on urushida qatnashib uyiga yarim nogiron holda qaytadi o'sha paytlarda oyog'ida boshlangan og'riq bora bora uni to'shakka miqlashini yaxshi bilardi biroq ko'ngildagi muhabbatdan ham voz kechib bo'lmasdi xola ham unga ko'ngil qo'ydi o'sha paytlarda ulardan baxtli inson yo'q edi biroq ularning yagona kemtikligi bu farzand yo'qligida edi shundan so'ng er xotin maslahatlashib qiz farzand asrab olishadi hozirda qizi turmushga chiqib nabiralar bilan ularni xursand qilishgan men shu sabrning tagi shunchalar oltinligini bildimda tilidan shukronalik tushmaydigan ayolning sabr matonatiga ochig'i biz ham tan berdik ayniqsa bugun turmushning arzimagan muammolari qarshisida ojiz qolib yoqa yirtayotgan qanoatsizlik oqibatida bir biriga tana toshlari otib sharmandalikdan hayo qilmayotgan ba'zi er xotinlarning qilmishlarini eslab bu juftlikning hayotini ular uchun chinakam ibrat maktabi deya baholadik xulosamiz shunday bo'ldi demak ba'zan turmushda chinakam baxtli yashash uchun boy badavlat bo'lish yoki to'rt muchoning sog' salomat bo'lishi ham ahamiyatsiz ekan lavhani ko'rib to'g'risi etim jimirladi ko'zimga yosh keldi azizlar biz shaharda yashayapmiz hamma narsamiz yetarli to'la to'kismiz lekin buni qarangki oddigina bir ayol kambag'aligina, lekin yuragi to'la muhabbat mehr vafo bor buni qarangki yaxshi ko'rgan insoni hattoki nogiron bo'lsa-da, mana shu insonni kam kamko'zt ha va shu insonga turmushga chiqqan bu bilasizmi bu biz o'zimizni isloh qilaylik mana shunday insonlarni ko'rib men bugun mana shu insonlarni baxtini ko'rib xursand bo'ldim ilohim bizga ham mana shunday sof muhabbatni alloh har birimizni yuragimizga solsin deyman ko'pchiligimiz uchun bu ibrat bo'ldi nazarimda azizlar albatta bugun bu lavhalarni sizga bejiz ko'rsatganimiz yo'q sababi arzimas bir o'zaro oiladagi mayda chuyda gaplar tufayli qanchadan qancha khança oilalar buzilib ketyapti kimgadir er topilyapti kimgadir xotin topilyapti lekin bolalarga o'zini o'zini tug'ishgan otasi yoki onasi topilyaptimi bugun bizni qahramonimizni murojaatlarini barchamiz tingladik albatta ularning ham qalb qayg'ulariga quloq tutdik bu ham bejizemas albatta ularning ham o'zlarini haqiqatlari bor lekin shu o'rinda biror bir ishdan oldin ish qadam qo'yishdan oldin juda yaxshi tavsiya bo'ldi siz avval o'ylab ko'ring mana shu ish qilganingizdan keyin nima yutasizku nima yutqizasiz agar murosaga keladigan joyi bo'ladigan bo'lsa biz hamisha murosa tarafdamiz sababi to'rtta farzand bor ularning gunohi bugungi kundagi bo'layotgan muammolarda ularning aybi yo'q albatta bugungi ko'rsatuvdan har birimiz o'zimiz uchun kerakli bo'lgan xulosani chiqaramiz degan umiddamiz hozircha shu azizlar yana uchrashamiz omon bo'ling salomat bo'ling <laughs>